şunday qilib bolalar zalga borganda kachol bu mana bilagini oltagini muskulni shirib tushadi-ku. Ana shu muskullar haqida biz sizlar bilan gaplashamiz. Demak, bugungi video darsligimizda yelka mushaklari haqida gaplashamiz. Ya'ni yelkada joylashgan mushaklar haqida. Xo'p, yelkada joylashgan mushaklar qo'lning xususiy, ya'ni shu sohani o'zida joylashgan va faoliyati jihatdan bo'g'imlarga ta'sir qilib, xo'p, tayanch harakatlanish tizimasining faol qismini hosil qilib beradigan mushaklardan iborat bo'ladi. Xo'p. Gapim sal o'xshamay qoldi, hozir boshqatdan davom ettiraman, shoshmang. Demak, yelka mushaklarini biz o'rganayotganda ikkiga bo'lib o'rganamiz. Yelkaning oldingi guruh mushaklari, yelkaning orqa guruh mushaklari. İkkita guruh mushaklar uchun o'rtadagi chegara yelka suyagi humerus hisoblanadi. Ya'ni humerusdan oldinda joylashgan mushaklar oldingi guruh, orqada joylashgan mushaklar orqa guruh mushaklari hisoblanadi. Vazifasi jihatdan yelkaning oldingi guruhida faqat bukuvchi mushaklar, yelkaning orqa guruhida esa faqat yozuvchi mushaklar bor. Shunga qarab bemalol yoddab qolishimiz mumkin. Yelkaning oldingi guruhida 3 ta, yelkaning orqa guruhida 2 ta mushak bor. Jami yelkada 5 ta mushak farqlanar ekan. Dastlabki yelkaning oldingi guruhidagi eng katta mushak musculus biceps brachii. Boyagi o'sha kachok kursdoshlaringni ko'rsatadigan mushagi. Musculus biceps brachii'ni 2 ta boshi bor. O'z nomi bilan aytib turibdi, 2 boshli biceps brachii deb. Xo'p, 2 ta boshi bor, uzun va kalta boshi. Kalta boshi kurak suyagining processus coracoideusidan boshlanib, pastga qarab yo'naladi. Xo'p, uzun boshi kurak suyagining cavitas glandalisini, ya'ni glandal bo'shliqning yuqorgi tepasida tuberculum supraglandali bor edi. Ana o'sha tuberculum supraglandan boshlanib, yelka suyagi kapsulasining ichi bilan o'tib, xo'p, yelka suyagining katta va kichik do'mboqlarining o'rtasidagi sulcus intertubercularisdan ham o'tib, kichik qorni bilan qo'shilib, pastga qarab yo'nalib, bilak suyagi, ya'ni radiyning qismiga tuberosus radiyga kelib birikadi. Mushakning vazifasi, demak, shu o'rinda bir narsaga e'tibor qaratinglar. Xo'p, mushak bo'g'imga ta'sir qilishi uchun o'sha bo'g'imni xatlab o'tish kerak yoki shu bo'g'imga birikish kerak mushak. Mana mushakka e'tibor qaratsanglar, kurak suyagidan boshlanyapti. Demak, kurak suyagidan pastda yelka bo'g'imi bor. Kelib radiyga birikyapti. Radiyga birikishidan oldin bu yerda tirsak bo'g'imi bor, articulationis cubiti. Demak, muskul ikkala bo'g'imni ham xatlab o'tdimi? Demak, ikkala bo'g'imga ham ta'sir ko'rsatishi kerak. Shunga qarab faoliyatini tushunib olish oson. Misol uchun, yelkani yelka bo'g'imida bukadi bu muskul. Mana yelka suyagini yelka bo'g'imida bukib, tanamizga, demak, pectoralis majorga, ko'krak qafasining oldingi sohasiga olib keladi. Yoki bilakni tirsak bo'g'imida bukadi. Bilakni tirsak bo'g'imida bukadi, ham bilakni tirsak bo'g'imida tashqariga buraydi. Spinatsiya qilishda ishtirok etadigan mushak hisoblanadi bu. Xo'p, innervatsiyasi nervus musculocutaneus, ya'ni axillarisning tarmog'i. Xo'p, musculocutaneus vositasida innervatsiya qilinadi. Undan keyingi nervimiz mushagimiz musculus brachialis, yelka mushagi. Musculus brachialis yelka suyagining oldingi tomonida joylashgan. Xo'p, yelka suyagining fascis medialisining oldingi yuzasidan boshlanib, tirsak bo'g'imini xatlab o'tib, demak, tirsak suyagiga tuberosus bo'lmaga kelib birikadi. Bu mushak musculus biceps brachii'ga yordamchi mushak. Musculus biceps brachii tirsak bo'g'imida bilakni bukayotgan paytda o'ziga radiyni tortib oladi, chunki u faqat radiyga birikkan. Shunda tirsak xafa bo'lib qoladi, tirsak suyagi ulna. Shuning uchun xafa bo'lma deydida, xo'p, tabiat bunga musculus brachialisni beradi. Musculus brachialis bilan musculus biceps brachii baravarga qisqarish natijasida, ya'ni bitta vazifani bajaradi. Shuning uchun tirsak bo'g'imida bilak va tirsakni baravarga bukishda ishtirok etadi. Xo'p. Bu muskulni ham innervatsiya qilish uchun nervus musculocutaneus ishtirok etadi. Mana o'sha musculus biceps brachii, ikki boshli mushak. Xo'p, ikki boshli mushakning ishlash prinsipi. Demak, muskul qisqarmay turgan holatda o'zini silliq holatini va muskul tolasi qisqarganda muskulning uzunligi qisqarib, qorinchasining shishish holati kuzatiladi. Xo'p, mana musculus brachialis, yelka mushagi. Demak, biceps brachii'ga yordam beradigan. Yelkaning oldingi guruhidagi 3-chi mushagimiz musculus coracobrachialis. Ya'ni, xo'p, kurak suyagining processus coracoideusidan boshlanib, tolasi pastga qarab yo'nalib, kurak suyagining fascis yelka suyagining fascis medialisiga kelib birikadi.
Müşek bitta bo'g'imni xatlab o'tyapti, demak faqat shu bo'g'imga ta'sir qiladi. Ta'sir qilayotgan paytda yelkani yelka bo'g'imida bukib, tanaga yaqinlashtirish vazifasini bajaradi. Yelkani yelka bo'g'imida bukib, tanaga yaqinlashtirish vazifasini bajaradi. Innervatsiyasi nervus muscula cutaneus vositasida innervatsiya qilinadi. Xo'p. Demak, keyingi guruh mushaklarimiz yelkaning orqa guruh mushaklari. Yelkaning orqa guruh mushaklarida 2 ta mushak bor. Asosiy vazifa bajaradigan katta mushak musculus triceps brachii va kichkinagina mushak musculus anconius. Xo'p, musculus anconius tirsak mushagi. Musculus anconius tirsak suyagining olikranon o'simtasining orqa tomonidan boshlanib, yelka suyagining epicondylus yoki condylus lateralisiga kelib birikadi. Vazifasi tirsakni tirsak bo'g'imida yozadi. Innervatsiyasi nervus radialisning tarmog'i vositasida innervatsiya qilinadi. Xo'p, undan keyingi ya'ni asosiy mushagimiz esa yelkaning uch boshli mushagi musculus triceps brachii. Musculus triceps brachiining 3 ta boshi bor, o'z nomi bilan 3 boshli mushak deyildi. Xo'p, uning uzun boshi bor, caput longum. Lateral va medial boshlari bor, caput mediali, caput laterali. Uzun boshi, caput longum, kurak suyagining tuberculum inferioridan yoki buni o'ylab qaradigan bo'lsak, angulus lateralisiga to'g'ri keladi. Angulus lateralisidan boshlanib, tolalari pastga qarab yo'naladi. Xo'p, uning lateral va medial boshlari esa, xo'p, medial boshi, caput mediali yoki chuqur boshi ham deb yuritsak bo'ladi, caput profundus. Kurak suyagining orqa yuzasining medial tomonidan boshlanib, pastga qarab yo'naladi. Xo'p, caput laterali yoki yuza boshi deymiz, caput superficialis. Bu boshi kurak suyagining katta bo'rtig'ining pastki qismidan boshlanib, tolasi pastga qarab yo'naladi. Uchala boshi bir-biriga qo'shilib, olikranon o'simtasiga kelib birikadi. Olikranon o'simtasiga kelib birikib, xo'p, birikib shu sohadagi vazifani bajaradi. Ya'ni tirsakni tirsak bo'g'imida yozadi, yelkani yelka bo'g'imida yozadi. Ya'ni musculus biceps brachiining kalta boshi bilan uzun boshi yelkani yelka bo'g'imida bukudi. Endi buni uzun boshi yelkani yelka bo'g'imida qaytarib yozib oladi. Shu vazifalar bajarib beradi. Buni ham innervatsiyasi nervus radialisning tarmog'i vositasida innervatsiya qilinadi. Xo'p, yelka mushaklari haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.